Qadrdonlarim, assalomu alaykum. Farg'ona shahar Asl uy joy savdo YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarini kuzatib boruvchi aziz obunachilarimizga eslatma. Bugun biz ish faoliyatimizni boshladik. Bugungi ish faoliyatimiz boshladi. Sizlarni oldinda chiroyli, fayzli xonadonlar kutib turibdi. Faqatgina siz, aziz obunachilarimdan bir narsani iltimos qilib qolardim. Bu video roligim, to'g'risi, iltimosnoma desa ham bo'ladi. Sababi aktivimiz ozgina tushib ketyapti, hurmatli obunachilarim, akalar, opalar, hoji tog'alar. Sergap Azizbekni qo'llab-quvvatlovchi barcha obunachilarim, imkonlaring bo'lsa, o'zlaringni o'sha telefonlaringdan o'sha kanalimizga kirib, bizni kanalimizni ссылка sini olib, do'stlarga, tanishlarga bizni kanalimizga shundoqqina ulashib, shu kanalga obuna bo'lib qo'yishlarini so'rab qo'ysalaring, juda ham xursand bo'lardik. Undan tashqari, videolarimizni qo'yib boryapmiz, mehnat qilyapmiz. Kichkinagina mehnatimizni qadrlash uchun bir sekund vaqtlaring ketadi. Shundoqqina like tugmasini bosib qo'yib, keyin ko'ringlar, iltimos qilib qolardim, hurmatli obunachilarim. Va undan tashqari, do'stlar, bugun kech soat 19:00 da jonli efir qilamiz. Sergap Azizbek jonli efirda, xudo xohlasa, bugun sizlar bilan suhbatlashishga harakat qilaman va uy haqida, uylar haqida, kreditlar haqida, xullas kalom, nimaki sizni qiziqtirsa, bemalol 19:00 da Asl uy joy savdo YouTube kanaliga kirsalaring, jonli efirlarimizda faol ishtirok etib, sizlar ham o'zlaringni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, beraverasizlar. Va yana bir narsa, yozgi aksiyamiz davom etyapti, do'stlar. Undan tashqari, yozgi aksiyamizda bemalol o'zingizni nomeringiz bilan hududingizni 100% ko'rsatgan holatda telefon raqamingizni qo'yib, bemalol sotish imkoniyatini taqdim qiladi Asl uy joy jamoasi. Bunda reklama xizmatimiz shahar ichi 250 ming so'm, shahar tashqarisi, do'stlar, kelishilgan holatda bo'ladi. Va yana bir narsasi ham bor: shahar ichida agar siz "Yo'q, man o'zimni nomerim bilan qo'yishni xohlamayman, o'zlaring sotib beringlar", desalaring, bu xizmatni ham yo'lga qo'ydik. Xonadoningizga borib, hududingizdan kelib chiqqan holatda narxini belgilab, notariusgacha siz bilan birgalikda turib, uylaringizni ham oson, qulay, ishonchli tarzda sotib berish imkoniyati Asl uy joy jamoasida mujassam bo'ldi. Bu narsani ham yo'lga qo'ydik. Bemalol bizga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon nomerlarimiz 91 bilan 327 1800 va 90 535 1900 va 90 533 92 11. 24 soat davomida sizlarni xizmatlaringda. Biz hozir o'sha ba'zi bir chaqirilgan joylarimiz bor, o'sha съёмка lar, shunga o'xshagan narsalar, o'sha yoqqa yo'lga chiqdik. Qo'llab quvvatlab turamiz. Videolarga layk bosib qo'yaylik kirib, hurmatli obunachilarim. Bosmagan videolaringizga layklarni erinmasdan bossalaring, sizlarni chiroyli, fayzli xonadonlar kutib turibdi. Ketdik bo'lmasam, do'stlar, biz ham o'z ish faoliyatimizni boshladik, shuni sizlarga ma'lumotini berishga harakat qildik.